Assalomu alaykum, efirda axborot 24 informatsion dasturi. Kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Farg'ona viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Unda so'nggi yillarda Farg'ona viloyatida amalga oshirilgan tizimli islohotlarning natijalari tahlil qilindi. Yig'ilishda Farg'ona viloyatini rivojlantirishning ustuvor vazifalari ham belgilab olindi. Davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalar ijrosi uchun mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Bu taqdimot jarayonida hurmatli prezidentimiz hammamizni oldimizga 2026-yilda bu yo'nalishlarda amalga oshiriladigan ustuvor vazifalarni belgilab berdilar. Xususan So'x tumani og'ir tumanlar qatorida turishi biz uchun bu birinchidan xijolatli holat va katta mas'uliyat yuklaydi. Shu sababdan men ushbu yo'nalishlarda qat'iy intizom bilan ishlashni o'zimizga belgilab oldik va tumanimizni og'ir tuman toifasidan chiqarish bo'yicha hamma imkoniyatlarni sarf hisob qilib 5 ta yo'nalishda o'zimizga drive yo'nalishlari qilib belgilab oldik. Bu birinchi yo'nalish bu investitsiya sanoat yo'nalishi. Ikkinchisi qishloq xo'jaligi yo'nalishi. Uchinchisi xizmatlar va turizm yo'nalishi va IT yo'nalishlari. Biz birgina qishloq xo'jaligi yo'nalishini olsak, o'sha aholimizga ijara tomorqa sifatida ajratilgan yerlar, xonadonlar har bittasi birinchi kartoshkachilik eng sifatli va xaridorgir bo'lgan va eng sifatli urug' hisoblangan o'sha kartoshka turlarini biz o'zimizda yetishtiramiz. Bundan tashqari shu yo'nalishda bog'dorchilik bo'yicha mevani qadag'alash bu bo'yicha ikkita katta loyihalarimiz bor va uni amalga oshirish natijasida 200 ta ish o'rni yaratiladi. Qishloq xo'jaligida mana biz farel baliqlarini yetishtirishda 2025-yil mana sinov tariqasida amalga oshirib ko'rdik. Sinovdan yaxshi o'tdi. Bu yil biz farelni kengaytiramizda 15 gektar joyda qiymati 3 million dollarlik loyihalarni amalga oshirib farel klasterini tashkil qilamiz va shu joyda o'rnida 100 dan oshiq ishchi o'rinlarida yaratamiz. 2026-yilda shuni xotin-qizlar tizimida reja qilyapmizki, 2025-yilda 76 ming ayollarni ish bilan ta'minlagan bo'lsak, yana biz 2026-yilda 80 mingga yaqin ayollarni ish bilan ta'minlashni o'zimizni rejamizga olganmiz. Bundan tashqari mana shu hududlarda o'sish nuqtasidan kelib chiqib har bitta o'sha hududlardan 30 ming ayollarni kasb hunariga o'qitish va ularni tadbirkorlikka o'qitish bo'yicha o'zimiz oldimizga reja qilganmiz. Bundan tashqari mana 2025-yilda 275 ta o'sha mahallalarda xotin-qizlar bandligini ta'minlash hamda xotin-qizlar salomatligini mustahkamlash markazlarini tashkil qilgan bo'lsak, mana 2026-yilga yana o'zimiz oldimizga reja qildik. 109 ta mahallada mana shunday xotin-qizlar bandligini hamda salomatlik markazlarini tashkil qilishda reja qildik.